Assalomu alaykum do'stlar. Mana hozir Rimoga qanday qilib 8 ta mashina yuklasa bo'ladi? Buni tepasi ko'rib turibsizlar. Birinchi mashinani mana shunday qilib qo'ygan va orasidagi masofa bitta kulak qolgan. Birinchi mashina yuklagandan keyin ikkinchi mashina xuddi orqasi yuklanadi. Uchinchi mashina emas, bu 5-chi mashina tagiga yuklagandan keyin alohida mana ustanovkasi mana u cho'ziladi. Bemal qo'yiladi. Va orasida ozgina masofa qolingandan keyin qolgan mashinalar yuklanadi. Mana orasi. Bu ham orasi. Orqasi mana. Mana shunday do'stlar, Avstriyaning ajoyib tog'laridamiz. Parkovka juda ham go'zal. Rimoda do'stlar, alohida ustuni yo'q ekan mana o'rtasida. Alohida ustuni yo'q. Juda ham go'zal. Manzaraga e'tibor bering do'stlar. Avstriyaning so'lim tabiati va Nargi tomonda bemalol Avstriyani suvlarini olsangiz bo'ladi. Welcome to Austria. Welcome to Österreich.